prezident mirziyoyev islom dunyosini rivojlantirish uchun mukofot ta'siy etishni taklif qildi tafsilotlar bilan menbarnonvar o'zbekiston prezidenti islom dunyosi mamlakatlari orasida ilm fan sohasida erishilgan yutuqlar uchun islom hamkorlik tashkiloti maxsus mukofotini ta'siy etishni taklif qildi o'zbekiston prezidentining bu taklifi tashkilotning ostonadagi fan va texnologiyalar bo'yicha sammitida yangradi o'zbekiston axborot agentligining xabarida aytilishicha islom hamkorlik tashkilotining bu tadbiri ilm fan texnologiya hamda islom olamini modernizatsiya qilish mavzuida o'tmoqda sputnik nashrining xabar qilishicha sammitda chiqish qilgan o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev musulmon dunyosining zamonaviy fan va texnologiya sohasida ancha ortda qolayotganini ta'kidlagan bunga yechim o'laroq esa ilm fan sohasida yangilik qilgan musulmon olimlarga tashkilot mukofotini berishni taklif qilgan sputnik nashri prezident shavkat mirziyoyevdan shunday iqtibos keltiradi masalan dunyoning eng yaxshi besh yuz universitet reytingiga bizning tashkilotimizga ishtirokchi davlatlarning atigi gə o'n bittasidagi oliygohlar kiritildi ikki ming o'n beshinchi yilda islom hamkorlik tashkiloti davlatlaridan patent olish bo'yicha berilgan arizalar soni bor yo'g'i ikki foizni tashkil qilgan taassuf bilan aytmoq joizki boy tabiiy resurslar va moliyaviy salohiyatga egaligiga qaramasdan musulmon davlatlarning aksariyati innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni iqtisodiyot sohasiga joriy etish borasida faollik ko'rsatmayaptilar deya prezident mirziyoyevdan iqtibos keltiradi sputnik nashri prezidentga ko'ra islom hamkorlik tashkiloti tomonidan samarqand shahrida zamonaviy teleskop o'rnatish bo'yicha kiritilgan taklifni o'zbekiston hukumati minnatdorchilik bilan qabul qiladi mirziyoyev shuningdek tashkilotning fan va texnologiyalar bo'yicha sammitini uch yilda bir o'tkazish navbatdagi sammitni ikki ming yigirmanchi yilda o'zbekistonda o'tkazishga tayyorligini ham bildirgan ikki ming o'n oltinchi yil o'n sakkizinchi oktyabrda islom hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashining qirq uchinchi sessiyasi toshkentda bo'lib o'tgan va unda ta'lim va ma'rifat tinchlik va bunyodkorlik sari yo'l mavzusi kenga shning bosh mavzuyi bo'lgan edi qozog'iston prezidenti nursulton nazarboyev islom hamkorlik tashkilotiga a'zo o'n besh yetakchi davlat rahbarlariga norasmiy tarzdagi bir guruhga birlashishni taklif qildi misol tariqasida katta yigirmalikni tilga olgan nazarboyev shu yo'l bilan islom dunyosida ilm fan iqtisodni rivojlantirish mumkinligini aytgan qozog'iston prezidenti shuningdek islom hamkorlik tashkiloti davlatlari yetakchilarini musulmon olamini g'arb bilan birlashtirish musulmonlar orasidagi tarqoqlikka barham berishga chaqirgan ushbu sammitda qator davlatlar jumladan turkiya va qozog'iston prezidentlari myanmadagi vaziyatga ham alohida to'xtaldilar jumladan qozog'iston prezidenti nazarboyevdan interfaks agentligi shunday iqtibos keltiradi biz myanmadagi nizo yuzasidan xavotirdamiz barcha taraflarni zudlikda zo'ravonlikni to'xtatish va bmt doirasida muloqot qilishga chaqiramiz deya iqtibos keltiradi nazarboyevdan interfax agentligi bmt bergan ma'lumotga ko'ra so'nggi kunlar ichida myanmadagi etnik nizolar ortidan uch yuz mingga yaqin etnik hinja musulmonlari mamlakatni tark etishga majbur bo'lgan ostonada o'ninchi sentyabr kuni ochilgan sammitda esa islom hamkorlik tashkilotiga a'zo davlat va kuzatuvchi mamlakatlar mintaqaviy va xalqaro tashkilot vakillaridan iborat saksonga yaqin delegatsiya